Oliy Majlis Senati raisining birinchi o'rinbosari Sodiq Safoyev Yaponiya tashqi ishlar vazirining parlament o'rinbosari Satoshi Nakanishini qabul qildi. Uchrashuvda siyosiy, savdo-iqtisodiy, investitsiya, shuningdek ta'lim va ekologiya sohalaridagi hamkorlikni yanada rivojlantirish, parlamentlararo aloqalarni faollashtirish holati va istiqbollari muhokama qilindi. Suhbat davomida mintaqada barqaror iqtisodiy o'sishni ta'minlash, Markaziy Osiyo davlatlari va Yaponiya o'rtasidagi aloqalarni mustahkamlash uchun platforma, Markaziy Osiyo va Yaponiya muloqoti doirasida hamkorlikni chuqurlashtirish istiqbollari ko'rib chiqildi. Tomonlar ikki mamlakat madaniy, gumanitar sohalarda o'zaro aloqalarni rivojlantirishning hozirgi holati va istiqbollari, jumladan oliy ta'lim yo'nalishida birgalikda olib boriladigan sa'y harakatlarni yangi bosqichga ko'tarish masalalarini muhokama qildi. Suhbat yakunida Yaponiya tashqi ishlar vazirining parlament o'rinbosari Satoshi Nakanishi O'zbekiston Yaponiyaga tashrifi yuzasidan intervyu berdi. Biz Navoiy nomidagi teatrga hamda bu yerda yo'lga qo'yilgan O'zbekiston-Yaponiya munosabatlariga qiziqish bildiramiz. Shuning uchun men dastlab Navoiy teatriga bordim va 70 yil avval O'zbekiston va Yaponiya o'rtasida munosabatlar yaxshi yo'lga qo'yilganligi haqida bilib oldim. Bunday hamkorlik yanada davom etishini xohlardim. Yana bir muhim gap, eng asosiysi bu yerdagi mevalar juda mazali. Koronavirus infeksiyasi natijasida barcha davlatlarda bo'lgani kabi O'zbekistonda ham turistlar soni kamayib ketdi. Lekin o'ylaymanki, pandemiya oqibatlari bartaraf etilganidan keyin yurtingizga tashrif buyurishni xohlagan turistlar soni yanada ko'payadi.